Jumboqning javobi quyidagicha. Ushbu ketma-ketlik 3-0-2 sonlar bilan boshlanadi va har bir keyingi hadini topishim uchun undan oldingi 3 ta sonni yig'indisini topib olishim kerak bo'ladi. Buning uchun 2 dan keyingi hadini topmoqchi bo'lsam 3-0-2 ni qo'shib chiqamiz, bu 5 ga teng bo'ladi. Endi 5 dan keyingi hadini topmoqchi bo'lsak 5-2-0 sonlarni qo'shamiz. Bu esa 7 ga teng. Shu tarzda davom etadigan bo'lsak, nechinchi hadi 100 dan katta son bo'ladi deb bizdan so'ralyapti. Demak, 7 dan keyingi hadini topamiz. Buning uchun 2, 5, 7 sonlarni qo'shib chiqamiz. Buning natijasi 14 ga teng bo'ladi. Endi 14 dan keyingisini topmoqchi bo'lsak, xuddi shunday 5, 7, 14 sonlarni qo'shamiz. Bu esa 26 ga teng. 26 dan keyingi sonni topmoqchi bo'lsak, 7, 14, 26 sonlarni qo'shib chiqamiz. Natijasi 47 ga teng bo'ladi. Uni ham yozib qolamiz. 47 dan keyingi hadini topmoqchi bo'lsam, 14, 26, 47 sonlarni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Buning natijasi esa 87 ga teng. 87 dan keyingi hadini topmoqchi bo'lsak, 26, 47, 87 ni qo'shib chiqamiz. Natijasi 160 ga teng bo'ladi va mana shu 160 100 dan katta son. Endi sanaymiz, 160 ni yozgunimizcha nechta had kerak bo'ldi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demak, jumboqning javobi 10-haddan boshlab 100 dan katta sonlar yozilishi boshlanadi.